Ochlik qiyin bo'lishi mumkin. Lekin sabr qilgan odamni Alloh yaxshi ko'radi. Ro'zani xurmo bilan ochish sunnat va baraka. Kichkina bo'lsam ham kuchim juda katta. Ichimda yuzlab donalar bor. Ramazon ham bizni birlashtiradi. Ro'za meni to'xtatmaydi. Men ibodat va yaxshilik uchun kuch olaman. Men Rayhonaman. Hidim qalbga tinchlik beradi. Ramazon esa ruhimizni tozalaydi. Har kuni ovqat topa olmaydiganlar bor. Shukr qilgan yurak eng boy yurakdir. Men bitta emasman. Ko'pman. Biz ko'pmiz, lekin bitta shodamiz. Ramazon ham musulmonlarni birlashtiradi. Kichkina yaxshilik ham katta savob bo'ladi. Birlikda kuch bor. Har kun bitta yaxshilik qil. Obuna bo'ling, obzing.